Aka, boqma buqani arzonidan kerak. Olib yemlayman, lekin arzon bo'lsin, jaydar bo'lsa ham deydiganlarga 2 dona arzon 3 oylik, xudo xolasa 3 oylik buzoqni puliga beramiz akalar. 3 oylik buzoqni puliga boqma buqa olasizlar, yemlaysizlar akalar. Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, Muslim chorva kanalining hurmatli obunachilari, bizni yaqindan kuzatib borayotgan akalar, ukalar, buqa ishqibozlari. Bugun hafta kunimizga 29 may, hafta kuniga payshanba, manzilimiz Andijon viloyati Sharxon tumanidan bo'lyapti. O'zimiz xonadondan akalar. 2 dona jaydari boqma buqalar bor. Sizlarga tanishtirib o'taman. Mana ko'ringlarchi. Mana. Dehqonni uyida somon yeb, paya yeb turgan mollar akalar. Hech qanaqa yem-pem ko'rmagan. Yosh oylar 1,5 yosh, 2 yoshga borib qolgan. Mana o'zi kura ham chiqardi shekilli. Lekin bo'ylari katta emas. Lekin yemni berib 3 oy, 4 oy boqaman deydigan akalarga mana. Mana shu buqalar akalar. Arzon beramiz, xudo xolasa, kimgadir ma'qul bo'lsa, kimnidir cho'ntagi shu buqalarni ko'taradi-da. Kimdir jaydar buqa boqaman deydiganlarga mana zo'r variant akalar. Mana. Shashliklar akalar, juda ham arzon beramiz pullarni, o'ta ham arzon. Sizlar o'ylagan narxdan ancha arzon. Xudo xolasa mana. Yoshlar 1,5 yosh atrofida, bo'ylari 1,20 ga kelmaydi-da, shu 1,15, 1,20 ni o'rtasida deylar. 1,20 kelmaydi. 1,15 плюс минус deylar mana. Yoshlari katta, просто aybi somonda turgan shaqi bor. Somonda turgan, shu quruq o'tda turgan mollar, yem yemagan. Ayol kishi boqqan buqalar akalar. Narx navosiga kelsak, bularni ikkovsini jup olaman deganga 18 million so'mdan emas akalar. 17 milliondan baho qo'ymayman, 17 million. 15 million 700 ming so'mdan bo'lsa jupini akalar. 15 million 700 dan bo'lsa beramiz. Olaman, 4 oy boqaman deydigan akalarga mana ideal variant akalar. 4 oy, 5 oylik buzoqni puliga xudo xolasa beramiz. 15 million 700 ming so'mdan ozginadan xayri bor, доставка si vodiy bo'ylab bo'ladi akalar. Endi zotli mollar emas, jaydari olasizlar, 4 oy, 5 oy boqasiz, sotasizlar. Go'shtga boqiladigan mollar akalar. Kimgadir ma'qul bo'lsa, yeb ichishi sog'lom, yeb ichishi zo'r akalar. Kimgadir ma'qul bo'lsa beramiz. 15 million 700 ming so'mdan ozgina xayri bor. Jupini ol. Faqat jup sotiladi akalar bular. Mana. Kimgadir ma'qul bo'lsa telefon qilaveringlar. 15 million 700 ming so'mga arziydimi? Xayri kami ham bor akalar. Shu tomoni ham bor. Yangi kirganlar shunday obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Obuna bo'lib, like bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lamiz. Keyin mana bu buqamiz ham bor. Kecha ham qo'yganmiz. Shved buqamiz, yoshlari 1 yashar. Endi bu aybi mana akalar. Buni aytib beraylik mana. Tug'mami yoki fermada shunaqa qilinganmi bilmadik. Kimgadir ma'qul bo'lsa, shved buqamiz. Bo'ylari 1,20 плюс. 17 million 17 million 700 ming so'm bo'lsa, ana oz-moz xayri bor beramiz mana shuni. Bulardan bo'yi sal balandroq. Endi shved bu. Endi aybi shu zot ololmaysizlarda, shu faqat go'shtga boqasizlar bo'ldi. Pichilganmi yoki o'zi родной mi birov bilmaydi. Xudo xolasa 17 million 700 ming so'm bo'lsa, buni ham beramiz akalar. Yo'q uka, ular bo'lmadi menga jaydarlar deydiganga mana gigant buqamiz akalar, gigant. Ana shu mollar qonunda qolib ketadi. Российский порода черный пёстр akalar. Bo'ylari 1,45 santimetr. Bo'yi 1,45, 1,40 deyatdik, 1,45 ekan. O, 1,45 chiqyapti. 1,45 santimetr, 1,5 yosh, kurak chiqarmagan akalar. Российский buqamiz akalar. Kimgadir ma'qul bo'lsa, mana shu buqamizni ham beramiz. Akalar, telefon qilaverasizlar. Buni narxini akalar 25 million 500 ming so'm bo'lsa beramiz mana shuni. Доставка sini kelishamiz, vodiy bo'ylab доставка sini kelishamiz. Chunki lavoga sig'mayapti. Xohlasanglar 25 million 500 ga доставка si bilan vodiy bo'ylab bo'ladi. Kimgadir yoqsa aloqaga chiqinglar. Ozmoz xayri bor. Доставка sini kelishamiz akalar. O'ta gigant buqa, tonna qilaman deydigan akalarga mana ideal variant. Akalar juda katta buqa. Kimgadir yoqsa aloqaga chiqinglar. Buni ukasi ham bor, mana ko'rsatamiz. Akalar, buni ukasi ham bor mana. Onasi bular bu Daniyaniki akalar. Daniya порода deydi. Mana orqalari to'rt burcha. Bu российский dan ancha farq qiladi bular, boshqacha. Bu российский bo'lsa, bu Daniyaniki. Yosh oylari 6 oylik, 7 oylik, akalar, buni 7 oylik, bo'ylari 120 atrofida. Buni 16 million 400 ming so'm bo'lsa beramiz, akalar. Ozmoz xayri bor. Доставка si buni vodiy bo'ylab bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, kelishamiz, akalar.